yaqinda bir voqeani guvohi bo'ldik, aytib berildi, ko'rdik, ishtirok etdik shu voqeada. Bir shahardan bir qizimiz bir qishloqqa kelin bo'lib tushdi. Shaharda qizi ko'p ish qilmagan tabiiy. Bu yoqqa borganda ota-onasi quloqiga quyib, sen endi qayin ota, qayin onangning duosini ol, turmush o'rtog'ingning duosini ol deganligi uchun qiz o'sha yerga kelib tinmay mehnat qilibdi. Qish kuni hatto tappi quyib, o't yoqib ovqat qilibdi o'sha tezak. Shunday ishlarda birida qo'li bir oz jarohatlangan ekan, e'tibor bermasdan ish qilaverganidan jarohati kuchayib, qo'li yiringlashib, hatto doktorga borsa o'sha barmog'ini kesib yuborishga qaror qilishdi. Barmog'ini kesibdi. Davolanib chiqqandan keyin bir kuni ishrakayib kelgan kuyov to'ri qo'lini yo'q bo'lib turgan xotinini ko'rib, menga qo'li to'mtoq, qo'li yo'q xotin kerak emas, men uch taloq qildim, ketaversin deb. Yig'lab kelyapti bu xabarlar azizlar. Murosa qildirilmadi bu narsani. Axir bu qiz seni ota-onangning xizmatini qilaman deb bo'ldi-ku. Shu qizni bus butun qilib o'yinib undirib bergan edi ota-ona bechora, ne umidlar bilan beruvdi. Undan ko'ra kuyov to'ra kelib o'sha ayolini qo'llarini ushlab, siz meni xizmatimni, ota-onamni xizmatini qilaman deb shu ishni qildingiz deb o'sha qo'llarini o'pib ko'ziga surkab, endi sizning barmog'ingiz men bo'lay, qo'lingizni o'rniga men qo'l bo'lay. Sizni men bu narsalar uchun endi butun umr qarzdor bo'lib qoldim deyishligi bu musulmon erkagining gapi bo'lardi. Lekin afsuski hali aytganimizdek, bugun qo'yvorsa ertaga boshqa olaveraman degan tasavvur bilan qizvorlarga ne umid bilan qilingan, uzatilgan qizlarga zulm qilishli holatlari bo'lyapti. Nikohda qabul qildim deganda ichida shu va'dalar yotibdi, buni boqishi, kiyintirishi, ta'minlashi. Hatto eshitib qolyapmiz, qiz bola turmushga chiqib kasal bo'lib qolsa ham uyiga qaytarib oborib berarkan, kasal bo'lib qoldi, davolab olib kelib berasizlar. Halbuki nikohda qabul qildim deganda ichida shu va'da ham bor, kasal bo'lsa davolashlik mas'uliyati ham eriga tushadi. Buni qiz uzatgan azizlarimiz yaxshi biladilar. Qiz uzatgan odamni kattalar bilan suhbat qilganimizda eshik tiqillasa kechasi yuragimiz xarqirab ketadi. Qizim tinchmikin degan birinchi savol tug'iladi deydilar. Shuning uchun mana bu omonatlarga xiyonat qilmasdan chiroyli muomalada bo'lishlik kerak. Hazreti Ali, Hazreti Usmon radhiyallohu anhu rasulimiz alayhi salatu vasallamning kuyovlari Abul As mana shu kuyovlarni baxtli hayotini olib o'zimizga baxt degan tushunchani olishimiz kerak. Hazreti Ali radhiyallohu anhu ayollari bilan baxtli yashardilar, lekin dunyo yo'q bo'lgan bilan bir-birlarining hurmati, ehtirom bo'lganligi uchun baxt deb sanadi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu payg'ambarimizning Ruqiya degan qiziga uylanib, u olamdan o'tgandan keyin Ummu Gulsumga uylandi. Hatto bu qiz ham olamdan o'tganda Rasulimiz alayhi salatu vasallam qabrda turib aytdilarki, "Mening yana qancha qizim bo'lib, hammasi o'lib tursa, men Hazrat Usmonga beraverardim" dedilar. Nega? Hazrat Usmon ayoliga nisbatan hurmat, ehtiromda bo'lishligi, hayo va taqvo, iffatda bo'lishligini e'tiborga olindi. Ana shuning uchun azizlar, biz oilamizni baxtli, saodatli deganimizda mana bu jihatlarni e'tiborga olib qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladi.